Kir mashinamiz avtomat Samsung kir mashina. Unga ko'rmadi. Nasos kuygan, nasosni almashtirdik hozir va mana bu zanglab ketgan, amortizatori ketgan va mana bu zanglagan. Hozir mana shuni qanaqa holatga keltiramiz, ko'rasizlar videoni oxirida. Mana endi basharasini ham yechib tashladik. Mana joyida zanglagan, mana oldilari полностью zanglagan. Hozir shuni ko'rasizlar remont qilishimizni. Mana biza kir mashinani восстановить qildik. Bu tepa tarafi mana zanglagandi, hozir chotka bilan chotkalab, tozalab, краска sepdik. Mana joylarini ham qaranglar. Ichlarini ham полностью tozalab, mana zanglar chiqqan. Tozalab, chotka qilib, краска sepib qo'ydik. Hozir endi tagini ham sepamiz. Mana taglarini ham tozalab, полностью краска sepib, yaltiratib qo'ydik. Краска si ham o'zini rangidan, стальной rangdan qilib, почти bilinmaydiganday qilib chiqardik. Sizda ham shunaqa kir mashinalar buzilgan, zanglagan, ishlamayotgan bo'lsa, bizlarga aloqaga chiqinglar. Biz sizlarga chotka qilib, garantiyasi bilan tuzatib beramiz. Pastdagi tugma orqali bizga.